او گزن کازلر ده قالب کتین کازلرم کتین یولی گتر مولب بیزلر دن نیزلدم آرزولر یانب کتین یورگیم ده شو ازا جوابسز کلگن مخبت قلمخت میر خراب یعنی آشه درد یعنی آشه قیغولر یعنی سراب که ایلند آشه نفیس توی گولر آخل می خالب کتین خطلرم ده قنچسن کتین کنین بیر کتین من سلگیم از شخر چسنم یعنی آشه نیگاه ketmas nega yana sog'anaman unutgan bo'lsa ham xayollarimda ko'chaman ko'zlarimdan na darbadarman ko'chalarda izlarini izlab sarson unga bo'lsa bunchalar sevgimiz narxarzon unutmasam bo'lmaydi yurak bunga ko'nmaydi o'zing yo'ldirgan sevgini o'zing kelib ko'nmaydi sen yashaysan shohona menda qorong'u xona kunlarimda baro yo'q manzil o'sha mayxona ishonaman qachondir bahor yana qaytadi sen haqingda g'unchalar mungli qo'shiq aytadi yana o'sha nigohlari xayolimdan ketmas ketgan yo'liga termolib bizlardan izladim orzular yonib ketgan yuragimda shu azob javobsiz qolgan muhabbat qilmoqda meni xarob yana o'sha dard yana o'sha qayg'ular yana sarobga aylandi o'sha nafis tuyg'ular o'qilmay qolib ketgan xatlarimni qanchasi ketgan kuning berkitganman sevgimiz shaharchasini qolib ketgan ko'zlarim ketgan yo'liga termulib bizlardan izladim orzular yonib ketgan yuragimda